Aholi salomatligini muhofaza qilishda birlamchi tibbiyot muassasalarining o'rni katta. Ya'ni kasalliklarni erta aniqlash, oldini olish va davolashdek mas'uliyatli vazifa. Eng avvalo ularning zimmasiga tushadi. E'tiborlisi, bugun birlamchi tibbiyot bog'larida ham bemorlarga malakali tibbiy xizmatlar ko'rsatilyapti. Yangi tizim asosida shifokor va aholiga qulayliklar yaratilyapti. Andijon viloyat misolida muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Asaka tumanlar kesimida aholi eng zich joylashgan hudud 354 mingdan ortiq fuqaro istiqomat qiladi. Tabiiyki, tibbiyotga bo'lgan ehtiyoj ham yuqori. Shu sababdan davlatimiz rahbarining taklifiga asosan aynan mana shu poliklinikada hamshiralar va shifokorlar ishini to'g'ri yo'lga qo'yish namuna sifatida ishga tushirilmoqda. Yangi tizim sinov tariqasida dastlab tumandagi 7-chi poliklinikada joriy etilyapti. Nega aynan ushbu muassasa tanlab olindi? Sababi poliklinika 5 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 23 mingdan ziyod aholiga xizmat ko'rsatadi. Ya'ni qamrov katta. Shu sabab navbat kutishlar ko'p kuzatilar, bu esa xodimlarning ish unumdorligiga salbiy ta'sir ko'rsatardi. Tabiiyki, aholida e'tirozlar kelib chiqardi. Endi hammasi o'zgaradi. Prezidentimiz biz tibbiyot xodimlari oldiga bir qator topshiriqlarni berdilar. Tumanimizda faoliyat olib borayotgan shifokorlar, hamshiralarni ishini tartibga solishda, muassasaga kelayotgan aholini, bemorlarni tirbandligini oldini olish maqsadida tibbiy brigadalar tarkibidagi patronaj hamshiralarimiz tekshiruvlarga keladigan, rejali emlashga keladigan hamda din nazoratidagi bemorlarni muassasaga tashrifini kunning ma'lum bir vaqtiga onlayn tarzda kelishini tartibga solyapmiz. Patronaj hamshiralari tomonidan elektron bazaga bir kun oldin tushirilib, ertasiga ma'lum bir vaqtda kelishi yo'lga qo'yilyapti. Ushbu tizim ishga tushgandan keyin aholi, shifokorlarimiz hamda hamshiralarimizni tibbiy xizmatlarini baholash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Aholida uchraydigan kasalliklarni deyarli 90%ini birlamchi tizimi ishini yaxshi yo'lga qo'yish orqali oldini olsa bo'ladi. Tibbiy xizmat demak sifatini ko'tarish uchun ma'lum topshiriqlar berildi. Ya'ni o'sha yerdagi patronaj hamshiralarimizni demak o'qitish, ularning bilimini oshirish va mana shu orqali u yerdagi shifokorlarning malakasini oshirish borasidagi ishlar aynan Andijon davlat tibbiyot instituti zimmasiga yuklatildiki, bizni professor o'qituvchilarimiz, mutaxassislarimiz borib, malakalarini oshirib, eng oxirgi yangiliklar bilan ularni ta'minlab, o'qitib, kerak bo'lganda o'sha diagnostika standartlarini, davolash standartlarini ularga yetkazib, ularni o'rgatishyapti. Bilamiz, poliklinikalarga aholi turli maqsadlarda murojaat qiladi. Yangi tizimning afzalligi onlayn tarzda maqsadlarni aniqlab, aholining kerakli xonalarga manzilli yo'naltiradi. Ikki tomon uchun ham birdek yengillik beruvchi tizim tez fursat ichida nafaqat Asaka tumani, balki viloyatning barcha hududlarida yo'lga qo'yiladi.